Amru ma'ruf nahi munkar. Yaxshilikka buyurish, yomonlikdan qaytarish har bir musulmonga farzi ayin bo'ladi. Har bir musulmon bir musulmonni ko'rdi. U yomonlik qilib turibdi. U harom ishni qilib turibdi. Alloh taolo qaytargan ishni qilyapti. Uni qaytarish kerak. Endi ba'zi bir masalalar bor, faqatgina ulamolarning hukmiga havola qilinadi. Ya'niki ixtilofli masalalar to'g'risida fatvo berish bu ulamolarning ishi. Lekin ochiq va oydin harom ishga kimdir qo'l urib turgan bo'lsa, uni qaytarishlik har bir musulmonning zimmasiga farz. Yaxshilikka buyuradi, yomonlikdan qaytaradi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله الله سبحانه وتعالى bu oyati kerimada aytadiki insonlar uchun chiqarilgan ummatning eng yaxshisi bo'ldilaring chunki sizlar yaxshilikka buyurasizlar yomonlikdan qaytarasizlar va Allohga iymon keltirgansizlar deb marhamat qiladi bu ummat eng yaxshi ummat ya'ni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetleri insanlar için çıkarılgan ümmetinin en yaxşısı. Çünkü bu Allah subhanahu ve ta'ala'nın kelamı. Lekin biz bu ümmetinin hayrı ümmet buluşluğumuzun üçte unsuru var, üçte esası var. Eğer ana şu üçte esas bizde topilsa, hakikaten ana şu hayrı ümmet bo'lib Alloh subhanahu va taolo Qur'onda madh etgan xayru ummat bo'lamiz. Agar mana shu unsurlar topilmasa, bizdagi xayriyat ketib qoladi. Biz bu xayriyatga munosib ummat bo'la olmay qolamiz. Birinchisi, yaxshilikka buyurasizlar. Yomonlikdan qaytarasizlar va Allohga iymon keltirgansizlar. Uchta narsa. Agar bir kishi, bir musulmon yaxshilikka buyursa-yu, yomonlikdan qaytarmasa, bu sifatga ega bo'lmaydi. Tafsirida ulamolar aytadilarki, qarang, bu ummat xayr ummat bo'lishligini uchta asosi bor. Ikkitasi, bittasi amri ma'ruf, ikkinchisi nahi munkar, iymondan oldin keltirilyapti, hattoki. Nima uchun desa, gohida iymonsizlar ham o'zining salomat fitratidan kelib chiqqan holatda odamlarni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarib qo'yar ekanda. O'zi musulmon bo'lmaydi, iymon keltirgan bo'lmaydi, lekin qaraganda biladi. Mana shu odam yomon ish qilyapti deydi. Qo'lingni tiy, to'xta deydi. Bir yaxshi ishga harakat qilmay turgan bo'lsa, o'sha yaxshilikka kimnidir buyurib qo'yadi. O'zi iymon keltirmagan bo'ladi. Lekin fitratidan kelib chiqqan holatda, urfdan kelib chiqqan holatda o'zi yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarib qo'yadi. Lekin iymoni bo'lmagani uchun buni oxiratda nasibasi bo'lmaydi. Ana uchinchisi Allohga iymon keltirgansizlar deydi Alloh taolo. Demak, azizlar biz bir narsani yaxshi bilib qo'yishligimiz kerak. Biz ummatning yaxshisi bo'lishligimizga sababchi bo'lgan narsa yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarib, Allohga iymon keltirganligimizdir. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, "Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun." Ular bir-birlarini qilgan noloyiq ishlardan qaytarmas edilar. Bu qilmishlari naqadar yomon ishdir dedi. Demak, bir jamiyatda yashab turgan insonlar bir-birlarini Alloh qaytargan ishlardan qaytarmas ekanlar, demak ularning qilmishlari naqadar yomon qilmish ekanligini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi.